So'zim boshlay bismilloh, har nega qodir Alloh. Nasib qilsa inshalloh, bu yil ro'za tutamiz. Shaytonga quloq solmay, badnafsga qul bo'lmay, sabrim ko'rsatib qo'yay, shu yil ro'za tutamiz. Kunlar qoldi sanoqli, har onimiz hisobli. Birgalikda omadli, bu yil ro'za tutamiz. Shukr har bir kuni uchun, ne'mat berding biz uchun. Nafsni tiyib sen uchun, bu yil ro'za tutamiz. Niyatim xolis Alloh, o'zing yetkizgin illo. Naq 30 kun bexato, shu yil ro'za tutamiz. Duo derlar niyat ham, omin deb keting siz ham. Ijobat qilsa egam, har yil ro'za tutamiz. Ijobat qilsa egam, har yil ro'za tutamiz. Ramazon oyini 30 kun ro'zasini bexato tutaman deb niyat qilib yurgan barcha yaqinlarimizni birgalikda o'sha Ramazon oyiga yetib borishlik nasib qilsin. She'r yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying va yaqinlaringizga ham ulashib qo'ying. Zero barchamizni birgalikda yetkazsin.